Assalomu alaykum. Bugun juda havo ochiq. Shuning uchun ertalab soat 5 dan ko'chaga chiqdim aylangani. Maska bilan albatta, lekin maska hozir yechib qo'ydim chunki toza havo baribir boshqacha. Odam sog'lig'iga foydali. Demak, yangi epizodga xush kelibsizlar. Bugun Xitoyda o'qishda ekanman yoki turlikman degan mavzu yuzasidan gaplashamiz. Demak, assalomu alaykum yana bir bora. Demak, bugun Xitoyda o'qishda ekanman yoki turlikman degan mavzuga yetkazamiz. Nega bu savol beradim? Chunki ko'pchilik agentlar hozir shu reklamani chiqarishyapti. Xitoyda 5 yillik yoki 4 yillik o'qish bakalavr yoki magistratura yoki doktorantura o'qishi bor Pekinga kirishadi. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu gap rostmi yoki yolg'on? Endi men bu o'zimda bor ma'lumotni beraman, o'zim qo'ldan kelgancha. Demak, birinchisi, bu gap to'g'ri rost. Xitoyda Pekinga o'qishlar bor. Bu qanaqa o'qishlar? Bu o'sha bakalavr, magistratura, qachonki sizda HSK bo'lsagina, ya'ni HSK 300 bo'lsa, HSK 3, ba'zi universitetlar HSK 4, ba'zi universitetlar HSK 5 talab qiladi. Agar sizlarda shu HSK bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa, sizlarga universitetda kim bo'ladi? Ya'ni tavsiyanoma kerak bo'ladi. Bundan oldin videoda aytganlar, ya'ni tavsiyanomalar bor. O'qituvchilardan tavsiyanoma olish kerak, o'qituvchilardan yoki qaysidir professorlardan. Tavsiyanoma olib, o'zingiz o'sha davlat o'sha Xitoy davlatini scholarship nimasi bor, ya'ni grant beradigan sayti bor, o'sha saytga kirib shunda bemalol olib, o'sha saytdan registratsiya qilib, o'zingizni xohlagan o'qishga jo'natsangiz bo'ladi. O'zingizni dokumentlaringizni ular ko'rib chiqadi va 3 oydan to'g'ri oy muddatida, masalan, asosan grantga dokument topshirish fevral, mart oylarida boshlanadi, javob chiqadi may, iyun, iyul oylarida javob chiqadi. Endi ko'pchilik masalan, endi man o'zim qanaqa bo'lyman, grant sotiladimi degan xayol bilan yuraman. Qidirib topdim, shu narsa haqida ozgina izlandimda, o'zim Xitoydagi akalarim bilan bog'lanib shu narsani topdim. Grant sotiladi. Ko'pchilik menga aytishlari bo'yicha, o'sha mana Alloh Xitoyda o'qiyotgan kelarim aytishuvchi grant sotiladi, ya'ni hozirgi agentstvolar bor, har xil Xitoyda Xitoyga o'qishga jo'natadigan agentstvolar bor, ana o'shalar grantlarni sotib oladi. Ya'ni sotib olganda qanaqa bo'ladi? Masalan, 4 yillik bakalavr tekin, qachonki sizda HSK 4, HSK 500 bo'ladigan bo'lsa va hamda to'g'ri to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, siz uni sotib olishga haqqingiz bor. Degan ma'noda ular o'sha grant o'rnini band qilib qo'yishadi degani bu. Endi o'qish qancha, o'qishga qanaqa topshiriladi, o'qishga respublika kerak topshirish uchun degan ma'lumotga bu o'qishga dokument topshirish aslida qiyin emas. Bu 500 yuandan 1000 yuangacha bo'lgan mablag' o'rtasida ketadi, ya'ni 70 dollardan 150-200 dollar orasidagi ketadigan mablag'. Endi grantga qanaqa topshiriladi, grant qanchaga sotib oladigan ma'lumotki bu buni yaxshi agentstvo bilan o'zinglar gaplashganlar ma'qul, chunki har xil miqdorda sotiladi, ya'ni full scholarship bor yoki half scholarship bor, shularga qarab sotiladi. Ya'ni 1000 dollar, 2000 dollar, bu har xil dollar hisoblagani juda katta bo'lib chiqib ketadi. Shuning uchun agar o'zinglar topshirib ko'raman desanglar, China scholarship CN degani bor, ana shu yerdan kirib ko'rsanglar o'sha universitetga topshirib ko'rsin. Lekin man o'ylashimcha bu 70-30, ya'ni 70% sizga chiqmasligi aniq, 30% sizga chiqishi mumkin degani bo'ladi. Maslahat berardim, agar o'zingizlar qo'lingizdan kelsa harakat ko'ringlar, o'zingizlar tekin joyga topshirib ko'rgan bari yaxshi, tekin joy kim yo'q. Lekin agar shunchalik komil bo'lmasa, sizlarga scholarship juda ham zarur, o'qish kursiga kerak bo'ladigan bo'lsa, shu agentstvolar bilan bog'lanib, sizlarga scholarship sotib olishga yordam berishlari mumkin, agar sizlar bog'lansangiz. Shu joyda videomiz o'chib qoldi, hozir men bundan tashqari to'g'rilab qoldim. Shu bilan bu ma'lumot tugadi.
video qilmasa like bosinglar, obuna bo'linglar. Bu videoni ko'rishguncha har sog' bo'lib qolamiz. Tez orada ko'rishamiz. Sog' bo'ling.